Assalomu alaykum. Mazali taomlar va pishiriqlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham oddiy, kam xarij, oddiy sutdan uy sharoitida juda ham mazali muzqaymoq tayyorlaymiz. 800 ml 6%li sutdan foydalandim. Sutimiz juda ham yog'li bo'lishi kerak. Sutimizni idishimizga qo'yib olamiz. Endi 200 gram şeker solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz şeker erigunicha. Endi orta olovda to'xtamasdan aralashtirib turamiz. To'xtamasdan aralashtirib turib, qaynatib olishimiz kerak. Agar tagini aralashtirmay qo'ysak, tagi olib ketishi mumkin, kuyib ketishi mumkin. Shuning uchun tagini oldirmaslikka harakat qilib aralashtirib turamiz. Sekin-asta qaynashni boshlaydi. 7-8 minut davomida sutimizni o'rta olovda qaynatib olamiz. Olov juda ham baland bo'lib ketmasligi kerak. Sutni mana 7-8 minut davomida qaynatib oldim. Endi yana idishimizga 100 ml sut qo'yib olamiz alohida. Va 1,5 choy qoshiq kukuruzni kraxmal solamiz. Kartoshkaniki bo'lmaydi, ta'mi kelib qolishi mumkin. Yarim choy qoshiq vanilin solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi qaynayotgan sutimizga qo'yamiz va yana aralashtirib olamiz. Aralashtirib 1-2 minut davomida yana qaynatib olamiz. Juda ham qo'yiq qilib yubormaymiz. Kraxmalni oz miqdorda solamiz. Yoki umuman bez kraxmal tayyorlasa ham bo'ladi. Mana endi qaynatib olganimizdan so'ng olovdan olamiz. Mana sutimiz shu holatda suyuq bo'lishi kerak. Qo'yiltirib yubormaymiz. Endi 70 gram sariyog solamiz va sariyog'imiz erigunicha yaxshilab aralashtirib olamiz. Sariyog'imizni eritib olganimizdan so'ng stol ustida yaxshilab sovutib olamiz 1-2 soat davomida. Sutimiz mana sovigandan so'ng sutni idishimizga qo'yib olamiz. Uyda qanaqa idish bo'lsa, shunaqa idishlardan foydalansanglar bo'ladi. Endi qopqog'ini yopib xolodilnikni muzxonasiga 5 soat davomida sotib qo'yamiz. Mana endi muzqaymog'imiz 5 soat davomida xolodilnikda turdi. Mana chetlari muzlab qoldi. Endi chetlarini yaxshilab qoshiq yordamida ko'chirib olamiz. O'rtasi unchalik muzlamadi. Xuddi shu videoda ko'rsatilgandek bo'lishi kerak. O'ta muzlatib yubormaymiz. Va endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng mana blender yordamida blender bilan aralashtirib olamiz. Agar blender yo'q bo'lsa, mikser yoki oddiy venchikdan foydalansanglar ham bo'ladi, yoki qoshiq bilan shunchaki yaxshilab aralashtirib olsak ham bo'ladi. Mana endi blender bilan yaxshilab aralashtirib oldik. Endi yana muzqaymog'imizni qopqog'ini yopib, xolodilnikni muzxonasiga 5-6 soat davomida sotib qo'yamiz. Mana muzqaymog'imiz 5-6 soat davomida yana muzxonada turdi. Qattiq bo'lib mana qotirib oldik. Endi qoshig'imizni qaynoq suvga botirib olamiz. Shunda muzqaymog'imiz yaxshi ko'chadi, tekis bo'lib. Va endi idishimizga sovib olamiz. Agar bunaqa qoshiq yo'q bo'lsa, oddiy qoshiqlardan foydalansanglar ham bo'ladi. Mana videoda ko'rib turganingizdek, tayyorlanishi juda ham oddiy va oson. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Juda ham ta'mi, juda ham mazali bo'ldi. Magazinnikidan qolishmi degan, mazali bo'ldi, albatta tayyorlab ko'ringlar. Fikr mulohazalaringizni kutib qolaman. Kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha. Hammaga yoqimli ishtaha.